Assalomu alaykum hammaga. Mana Yunusobod 14-kvartal, 4 xonali, 3 etaj, 5 etajkali. Ориентир Bahodir oshyosi. Konditsioner, lyustralar qoladi. Polda shifon, eng qimmat shifonni anaqadan qilingan, mebelga qiladiganlar. Расулский eshiklar, lyustralar, мощный обой mana. Uy yaxshi, состояние si yaxshi. Konditsioner ham qoladi. Narxi 63 ming dollar. Eshiklar. Qo'shnilar ham juda ham yaxshi. Ko'ringlar. Bu yoq спальный. Jaluzi hammasi qoladi. Ko'rayotgan narsalar bu детский прихожка. Mana. Bu kladovkasi. Kladovkasi. Bu hojatxonasi. Bu vannasi. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Oshxonasi bu, кухняsi. Ориентир Bahodir oshyosi. Orqa anaqasiga 14-kvartal. 4 xona, 3 etaj, 5 etajkada. Bu удвоенный zalda, o'shaning uchun 90 kvadratli zali ikkitali bo'lgani uchun 4 xona hisoblanadi. Так xonalari mana ko'ryapsizlar. Bitta, ikkita, hozir aytaman. Bu zali ikkitali bo'lgani uchun ko'pchilik 4 xona hisoblanadi, 90 kvadratli bo'lgani uchun. Remonti ham yaxshi. Narxi ham yaxshi. Kvartal 14-kvartal. Murojaatlar uchun 94 694 06 84. Bemalol telefon qilishinglar mumkin. Propiska hech kim yo'q, o'zimizning uyimizda. Сразу kalit beramiz. Faqat iltimos, ipotekaga bera olmaymiz. Ko'pchilik ipotekaga so'rashadi, ipotekaga bera olmaymiz, chunki narxi kam yozilganda, o'shaning uchun ipotekaga bera olmaymiz, naqdga sotamiz. Rahmat hammanglarga, salomat bo'linglar. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va atigi shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga sizning videoyingizni reklama sifatida joylaymiz. Va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.